Bu apamız bir yıldan beri sürünkeli buyrak yetişmovchiligi kasalligi bilan davolanib kelmoqda. Hozirgi vaqtda operatsiyaga muhtoj, kasalligi tufayli turmush o'rtog'i tashlab ketgan, farzandlari yo'q. Assalomu alaykum barcha musulmon ahli va saxovat pesha insonlar. Bu opamiz Jizzax viloyati Zarbir tumanida 1992-yil tavallud topgan. Bu opamiz bir yildan beri surunkali buyrak yetishmovchiligi kasalligi bilan davolanib kelmoqda. Hozirgi vaqtda operatsiyaga muhtoj. Kasalligi tufayli turmush o'rtog'i tashlab ketgan, farzandlari yo'q. Hozirda o'z otasi donorlik qilmoqchi, lekin operatsiya uchun mablag' tomonidan qiynalishmoqda. Saxovatli insonlar, sizlardan iltimos, bu opamizga yordam berishlaringizni so'raymiz. Operatsiya uchun qo'ldan kelgancha yordam berishlaringizni so'rab qolamiz. Assalomu alaykum musulmon ahli, saxovat pesha insonlar. Sizlardan iltimos, bu opa bir yildan beri surunkali buyrak yetishmovchiligining og'ir bosqichi bilan davolanib kelmoqda. Hozirgi vaqtda dializ olib turadi. Sizlardan iltimos, hozirgi vaqtda operatsiyaga muhtoj, lekin operatsiya uchun moddiy tomondan mablag' yo'q. Sizlardan iltimos, qo'ldan kelgancha moddiy tomondan yordam berishlaringizni so'rab qolaman. Yaqin orada operatsiya bo'lishi kerak. Qo'ldan kelgancha yordam berishlaringizni so'rab qolaman. Bir daha